Burun nanning cho'ng kishiligini xalqancha yaqatdinglar. Hozir nanning cho'ng kishiligiga qattiq talab qo'yamiz. Diametri 15-20, 38 santimetrlik nanlarni ishlab chiqaramiz. Tam farqini kontrol qilish uchun har bir nanning toniriga yiqilgan vaqt farqi cho'ng bo'lib ketsa bo'lmaydi. Shunga hammadan muhimi emgak ritmi. Tushundinglarmi? Ritm bak muhim. Savrchanliqinglarni sinaymiz. Chunki bu xizmatda o'xshash ishni takrorlaymiz. Shunga savrchanliqinglarni kuchaytirishga to'g'ri keladi. Oldinglardagi xaltadagi gazirning qancha tal ekanligini sanab chiqishinglar kerak. Boshlanglar. 1, 2, 3, 4 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Açı! Sanap neçik egen boğutam? Ha? O 11. Vay vay. 1, 2, 3, 4, 26, 27. Ha, 212, 213, 214, 215, 216, 217, 218, 366, 367, 368, 369, 451, 452, 453, 501, 502, 503, 504, 505, 506, 507. Qandaq bo'ldi? Direktor, biz ikkilarning yeshi cho'ng'ib qoldi. Asli tutish iqtidorimizmi yaxshi emas. Salomatligimizmi ancha yaxshi emas. Shunga bizni orqa sapga yo'tkab qo'yishni o'ylashib baqqan bo'lsangiz. Bo'ladi, men bilan orqa sap bilimiga yo'tganinglar. Direktor, rahmat sizga. Mayli. Voyjon, o'yay. Ay. Yigit, ochang ikkimizning salomatligi toza yaxshi emas. İşlep chiqarish gruppasi yanala sizlarga tayindi. Undaqda g'ayrat qil. G'ayrat qilay. Uy! G'ayrat qil. Aka, bu keşlik pazarda her işkilimiz ziyan tatmaydigan, tang payda aladigan fursatni izlashni o'ylab bakmadingizmi, ha? Men qarang, gapimni anglab beqing, ha? Sodada siz beyib ketib, men soda qilinmaydigan ahvol yo'q. Cho'qim her işkilimizni taraqqiy qildiradigan amal chiqidi, bildingizmi? Mana bu hozir moda bo'layotgan soda andisi. Pi va pi. Meni senden ko'kta setib ol demoqchi shu. Mushundaq tushunishkim bo'ladi. Mendimi bir amal bor. Qanday amal? Mendan kebab pishiradigan uskuni setib ol. Menda yana bir amal bor. Kebab yeymisining yeniqa ko'ktak yeymisi ichish. Bu bo'ldigan yangilik ekan. Soda qilganda albatta yangilik yaratish kerak-da. Mukammal yangilik yaratdim deganingmi shumi? Sen nimani biladsan? Hey, sen bu ko'ktaklarni to'g'rab, so'g' say qilib satsangmi, bo'ldigan yangilik qo'y. Bu ajab kallamga kelmabdi desa, yana la shuji aqlli ekan juma. Shoji, uning bilan qaringiz bo'lmasin, sizni atgan choy ichishga taklif qilay. Atgan choy sotilgan yayim bor, yaqinda bek moda bo'lib ketdi. Ha, atgan choyni bo'ldi ichmay. Mening non zavodiga borg'im bor. Anglasam Kerem non yiqish texnikasini uyini o'tibdi. O bek astoydil. Maqlamsa, biz ma'ayli, sodang daxl qilmaydi. Amsa biz ma'nda xo'sh. Meni tushirib haqni maqtaysan-ku. Kerem astoydil bo'lsa-mu, sen bilan moslashmaydi. Nimilan deb ketding? Sodangni qilg'ina, men atgan choy setib olay. Qanday atgan choy? Deppamayman. Ha, mana, sizning tayyor bo'ldi. Voy, Aynur keldingizmi? Siz eng amroq atgan choyni tayyorlab qo'ygandim. Rahmat. Pi va pi.